Mana obunachilar, boshlang'ich to'lovsiz mashina so'raganlar uchun mana JK2 rangli Gentra mashinamiz 2023, kraskasi top-toza, metan bilan jihozlangan. 1 so'm boshlang'ich to'lov shart emas. Faqat bitta toza pasport, prava bo'lsa bo'ldi. Mana yana mashinalarimiz bor, boshlang'ich to'lovsiz. Mana Darkman Blue mashinamiz bor yo'g'i 3 million so'm bilan chiqadi. 2023, avtomat korobka, ABS luk, hamma narsalari bor. Hamma ma'lumotlarni telefon qilsanglar, so'rab olsanglar bo'ladi. Mana Tracker 2023-yilda ishlab chiqarilgan, 4 ta mягкий balon. Boshlang'ich to'lov atigi 5 million so'm ketadi bunga. Kelaverasizlar, hamma turdagi mashinalarimiz bor. Bosh to'lovsiz Gentra mexanika mashinalarimiz bor. Kelaverasizlar. Gentra mana qora Cobalt, qora Tracker, hamma mashinalarimiz kelgan. Bemalol kelaverasizlar ishxonamizga. Pastda nomerlarimizni qo'yamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Qo'ygan ma'lumotlarni telefondan so'rab olsanglar bo'ladi. Like, podpiska bosishni unutmanglar.